Короче, yo boryapti kutilmaganda shu hammani ichida san Muhammadjon Jo'rayev birinchi toifada o'tiribdi. Hamma qarshi chalib. Qarib senga gapiryapman. Xayoling qayoqda? Ha, anaqa bugun tasodifan bitta qiz bilan ko'rishib qoldim. Raqamini oldim, yoqtirib qoldim. Ha, yaxshi ko'rib qolgan bo'lsang, nomerini oldingmi? Ha. Telefon qilishga ikkilanib turibman. Ha, nima, sen o'zi telefon qilsan, o'zi prям sovchi jo'natib qo'ysin, ha? Ha, birato'la uyingni manzilini bermabsan, sovchi jo'natardi. Ha, uyimni manzilini ham berganman, hamma narsani berganman. Uxlatman mana. Telefonni ko'taradi, ko'tarmaydi. Ko'taradi, ko'tarmaydi. Dinamikda yo'q. Raqam noto'g'ri terilgan. Iltimos, tekshirib. Ko'tarmadi yo'q. Ey, qarib yeb qo'yganing shu bo'lsin. Ha, sanga turmushga chiqa olaymi, chiroylisan deb aytmagan-ku.